odet keldik. Telefondan tarqatamizda. Mana qalaringizni adreslaringizni jo'natib yuboringlar. Maskalarimiz tayyor. Adreslaringizni kutamiz, bo'linglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Xavotir olmanglar, juda ham tez 2 minut ham gapiraymanda, sizlarga bir yo'li o'sha isbotni qo'yib beraman. O'zingizlar xudo xolasa fikringizni kommentariyaga qoldirasizlar. Dastavval ushbu video tegishli insonlarga borish uchun va boshqa vatandoshlarimiz ko'rishi uchun sizlardan atiga bir dona like so'rab qolaman. Albatta bu arada kanalga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Sizga faqatgina foydasi bor, zarari yo'q. Undan tashqari omad silkasi har doimgidek kommentariyada. O'zbekistonda koronavirusga qarshi qanday ishlar olib borilyapti, hammasini batafsil ayni onda bilib olasiz. Marhamat, like bosgan bo'lsangiz, men esa boshlayman. Alo. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Xo'rmayman, charchamisizlar? Charchamasiz, yana yaxshi. Rahmat aka. Oke, shtab boshlig'i ekansiz. Nima bo'yicha? Eshitaman, aha. Oke, ikkita tema bordi, endi bittasi sizlarga aloqasi bormi, yo'qmi bilmadim. Ikkinchisi, lekin sizlarga aloqasi bor bizning savolimiz. Xoldarov Jasurman aka, Yangiyo'ldan telefon qilaman. Aha. Birinchi tema endi, uni ham aytib o'tib ketib, balki sizga ham xabaringiz bor yoki yo'qdir. 200 so'mlik maska aka, aptekada 2000 so'm bo'lgan, xabaringiz bor? Shu tema uchun, hali Xitoydan yopilganligi uchun, bo'lmagandagi uchun dur balki, balki hali stok qilib yig'ib qo'yib foydalanayotgandir. Shu ham hali 10 aptekadan 9tasi yo'q, bittasidan zo'rg'a topding. Ha, defitsit bo'lyapti, maska defitsit bo'lyapti. Yo'q, mayli, shu ham hali 300 so'm bo'lardi, mumkin oldin, hozir 2000 so'm, 2.5 so'm bo'lib ketdi. Xo'p, u ham mayli aka, endi bitta savol joydan sizlarga. Realni savol aka, realni javob qolamiz. Hali yo'dan bu yo'dan bilmasdi, hali xalq tilida so'rayman, xalq tilida javob bering, iltimos sizdan. Men ham fuqaro sifatida sog'lig'imni xavfsizligini nima qilyapti sifatida so'rayman. Siz Xitoyga borib kelgansizmi? Yo'q, men bormaganman aka. Men kecha borib kelgan. Kecha borib kelgan bilan gaplashdim aka, Yangiyo'lda. Xo'sh, eshitaman. Endi o'g'lim. Xitoyga boryapti, kelyapti ular tadbirkorlar. Bir molga borishgan, kecha kelishibdi aka. Aytayotdiki, hech qanaqa tekshirish bo'yotgan yo'q, aeroportdan keldi, ichkariga o'tdi, kirib ketdi. Hech kim ichkariga tekshirayotgan yo'q deb. Nima shunaqa bo'ldi aka? Shuni bilsak bo'ladimi? Birinchidan, noto'g'ri gapiryapti. Tekshirish deganda siz nimani nazarda tutyapsiz? Uni yechiltirib tekshirishdimi yo bunaqa qanaqa tekshirish kerak? Vrachlar tekshiruvini tushunyapsiz. Bu virus bor yo'qligini bilish uchun qanaqa tekshirish kerak? Bo'ldi, hech qanaqa tekshirish kerak emas. Keladi. Bizda o'sha yerda teplovizor qo'yilgan, masofadan turib tekshiradi uni. Masofadan turib. A? Temperaturani o'lchaydimi? Temperatura o'lchaydi faqat. Ha. Masofadan turib. O'sha yerda agar birortasida temperaturasi borligi aniqlanadigan bo'lsa, o'sha yerda izolyatsiya bor. Aeroportlarda. O'sha izolyatsiyaga olib borib, o'sha yerda vrachlar keyin gap anaqa qilib, qo'lni o'rganib, skora chaqiriladi. Skora orqali, tez yordam orqali ularni maxsus bolnitsa shifoxonalar tayinlangan. Respublikanskiy shifoxonalar. Infektsiologiya degan narsani eshitgansizmi? Ha. Anaqada Yunusobodda joylashgan. Ana o'sha yerda mutaxassislar, olimlar o'tiribdi. O'sha yerga jo'natiladi-da, ular tishatini, ya'ni bir sinchiklab, yaxshilab tekshirib ko'riladi. Agar u kasallikka gumon qilinmaydigan bo'lsa, uyiga jo'natiladi. Agar yo'q, gumon qilinib, birorta belgilar paydo bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda yotqizib, to kasallik laboratoriya analizlari chiqmaguncha o'sha yerda davolash ishlari o'tkaziladi. Bu birinchi masala prosedura. Ikkinchi prosedura, hozir Xitoyga borib kelganlar hammasini ichki ishlar orqali, ichki ishlar vazirligi orqali har kuni ro'yxat olyapmiz. Olib, mana kecha boshladik biz. 3000 ta ro'yxatni olib, bugun hamma viloyat sog'liqni saqlash boshqarmalariga ro'yxatni tarqatdik. O'zini viloyatiga tegishli bo'lganlar. Ular olib, o'sha ro'yxat bo'yicha qaysi tumanda yashashi, qaysi qishloqda yashashi bo'yicha o'sha tibbiyot birlashmalariga jo'natadi. Ular borib, o'shani uyida 14 kunlik patronaj tashkil etadi. Chunki yashirin davri kasallikda 14 kun. Ana yashayin. Endi savol bersam maylimi aka? Tushundim. Savol bemalol beravering. Ha. 14 kun deyapsizlar. U kirib kelganda yuqtirib bo'lgan bo'lsa-chi aka u narsa? Yuqtirib bo'lgan bo'lsa hech narsa qila olmaymiz uni. U rivojlangan davlatlarda ham hech narsa qila olmaydi. Mana eng rivojlangan davlat Amerika ham, Germaniyada ham, Fransiyada ham bu kasal o'tib ketdi. Xo'p, endi aka, xo'p, mayli. Bu narsani bo'lmasin aka, xo'p. Bu narsani bizda ham agar yashirin davrida aniqlab bo'lmaydi.
Üşen o ki, şuna ne oylab karısı o ki. Ben şu studentlik ev attı, şu aynen şu yuhanın studentlik geldi, de işte geldi bir. 15 20 geldim, 50 geldim. Geldi, çok geldi. Çok geldi. O ki şunları bir alakada gidiyordu bir 10 turken uzlarını bir alakada bir saklaşıyla oldu. Yok mu ki halkı çiğ koşmalı? Yok, yok. O natoğru nasıl? Nege? Natoğru nasıl? Onu çokan falan saklaş taşkılatı, onu da tasvip vermiyordu. Bu narşoyunu prav çelovek oluyordu. Soppası odamda onları izole saklaşıyor. Bu birinci mesele. İkinci mesele bu devletin ciddi katta uşer bak geladı. Çünkü onlarga Allah'a da izole saklaşı gerek, Allah'a da banyası açı gerek. O bilmez mi? Neşte odam? Bir günde 200-300 odam geliyordu. Xitoydan, Koreyadan, hozir Koreya orqali ham kelyapti, Xitoy orqali, Almaty orqali ham dars kelib boshladi hozir. Bu shuncha odamni kuniga 200-300 odamni olib yotqiz bilasizmi, bir qancha odam bo'ladi bu? 14 kun ishlash kerak. Keyin aka, tavba qildim, Xudo ko'rsatmasin, sopsoman, menga yuqmadi deb kelgandan keyin aka, buni keyin ertak eplab bo'lmay qoladi-yu, jonakjon. Eplab bo'ladi, Xudo xolasa. Bu shuning uchun biz aytyapmiz, ro'yxatni berib hamma joyga uyda patronaj o'tkazinglar. Birortasida birorta belgi paydo bo'ladigan bo'lsa, nimedlini zudlik bilan shifoxonaga yotqizish chorasini ko'radi. Ular o'sha narsa o'rgatilyapti bizda. Bugun ham katta yig'ilish bo'ldi bu. Shuncha desiz, xo'p. Uni necha kunda alomati sezilishi mumkin, shuni bilasizmi? 14 kun ichida deyapman-ku. 14 kun ichida? 14 kun, maksimalni 14 kun olyapmiz. Hozir 4 kun 5 kunda Xitoyda 4-5 kunda chiqyapti bu narsa. Xo'p. Endi mana shu narsalar bizda hozir boshqa bu butun dunyoni amaliyoti bu. Do'stim. Endi butun dunyoni amaliyoti bu, akajon. Dunyoda butun dunyo davlatda, hatto Rossiyada ham, Amerikada ham Xitoyga borib kelgan odamni avval izolyatsiya qilib yopib qo'yib ketgan. Xo'p, mayli aka. Butun dunyoda, aka butun dunyo Xitoyni yopib bo'ldi-ku, o'zi biz nimaga yopmayapmiz uni? Bekor aytasiz, bekor aytasiz. Bu noto'g'ri narsa, hech qanaqangi hech qayerda hali anovi yopilish to'g'risida, chegara yopilish to'g'risida hech qanaqangi ukaz bo'lgan yo'q, hech qanaqangi bo'lgan yo'q. Hech kim Rossiya to'xtatgan yo'q, Qozog'iston ham to'xtatgan yo'q, biz ham to'xtatganimiz yo'q. To'xtatgan yo'q deysizmi aka? Jonakjon, Qirg'iziston to'xtatgan 3 kun bo'ldi aka. Qirg'iziston to'xtatgan, nima uchun to'xtatgan? Qirg'iziston o'zi biz davlatni kuchi yetmaydi agar kasalni oldini olishga kirib ketsa deb o'zi inisiativadan chiqib birorta to'xtatib qo'ydi. Rossiya to'xtatgan 2 kun bo'ldi aka. 2 kun oldin Rossiya chegarasini yopdi. Rossiya bilan biz har kuni aloqadamiz. Rospatrazni nazor degan tashkilot bor. Bizni sohamiz bilan ishlaydi. O'shani boshliq bilan har kuni aloqadamiz. Hatto video konferensiya ham o'tkazdik. O'zim ham qatnashganman. 7 ta respublika o'rtasida hali to'xtat, hech qanaqangi chegara yopmanglar dedi. To butun dunyo andaqasi chiqmaguncha. Bu aka internet kelayotgan narsalar bu misol noto'g'ri narsa. Men sizga mana shtabda o'tirgan mutaxassis sifatida aytyapman, Rossiya, Qozog'iston, qo'shni Qozog'iston chegarani yopgani yo'q. Faqat Qirg'iz yopdi, uni ham mana bu Urumchiga o'tayotgan chegarani yopdi. Urumchida juda ham katta potok o'tyapti edi, ular to'xtatib qo'ydi. Bir hafta bo'lyapti to'xtatganiga. Hozir Amerika, Germaniya, Avstraliyalar yopildi deb bugun ham keldi. Yo'q, xato. Yopgan yo'q ular ham. Yopgan yo'q. Yaponiyada kasal tarqalgan, Yaponiya ham yopgan yo'q hozir. Kasal Yaponiyada tarqaldi, lekin hozir mana Turkiyani bir xabarlaridan, xabar nimalardan kelyapti hozir. Uje 12 ta davlatga tarqaldi deyapti. Shu gap bor gapmi, yo'q gapmi? Yo'q, uni nima deyapti? 12 ta davlatga tarqaldi deyapti. 12 ta emas, 20 ta davlat tarqalgan. 20 ta bo'ldi ju. Da, 20 ta bo'ldi. O'rta Osiyo har kuni biz jahon saqlash tashkiloti bilan aloqadamiz. Har kuni Rossiya bilan aloqadamiz. Ko'ngilingiz to'g'rimiz, agar biror narsa bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz hamma chorani ko'ryapmiz. Qo'limizdan kelsa, medikamentlar ham zaxira yaratilyapti hozir. Himoya vositalari zaxirasi yaratilyapti. Yana boshqa narsalar juda ham katta ishlar. Hukumat doirasiga chiqqan prezident shug'ul o'zi kursi bu masalada. Xo'p, mana prezident kursi o'shani aka. Timosiladam de xalqqa chiqib bunday aytinglar mana aka, gap mana xafa bo'lmang-u. Men bilgan tilimni tushuntiraman sizga. Biroq gapiraversa aka. Mana cho'tki chiroyli qilib tushuntiraversa aka. Mana o'shagina vazir o'rinbosari chiqib aka, nima deyotgani o'zi tushunayotgani yo'q, biz ham tushunayotganimiz yo'q. Hali uni qaydi, buni qaydi aka. Siz meni tushunyapsizmi? Yo'q, tushunmayapsiz. Men sizni tushunyapman, uni tushunmayapmiz aka. Televizorga chiqdi mana shu kuni aka. Televizor press klubda chiqdi aka. Lekin savol berilyapti, berilayotgan savolga aka bir 70% ham javob berilayotgani yo'q. Mana aka, siz beryapsiz mana javoblarni, aka chiqib bunday xalqni ozgina tinchlantirib aka, bunday bo'ladigan gapni gapiringlar.
Tamam, ikiye geliyorum ki. Tamam, eğer şu nasıl koruyulur da bursa, bana maske anı ki, 10 tatlı kirsi 9 tatlı yok. Maske anı, ben size açıkla etmemem. Maske anı, Kıtay okey sporta, anca maske, okey sporgen. Kıtay okey sporgen, maske özümüzde hazır, adamlar uçağını içtik, ama maske yok şey yaptı. Maskenin işlep çıkarış özümüzde var, yani hazır zayıf bir bilgimiz maskenin işlep çıkarış boşluğun. Lekin doğru, tanıksızlık var. Özümüzden bir iki hafta kekirip topulmaya kaldık. Yok, hakim yani. Ben 10 hafta kekirdim. Hoş geldin, sahada hem problemi bol yattı maske. Bir hafta kekirdim, 2 yarım isimdi o toki. 10 gün aldım, 3 isimdi. Doğru, doğru. Hazır, şuna kadar. 2000'den zayıf bir veri yaptız hazır. 2000'den. 2000'den. Oktum'da zayıf bir veri yaptız. 2000'den. Şunu zararlık özümüz var, şunu nasıl çıkıp gitti. Kesin olsun, neyse bu halk kolu kekince öldüm de kendi bir 4500 buladı. Bitti maske. Bu da olası bu meyde. Şimdi zekat verilgen, işte çıkarımcılarımız var. Bu boyutu bir şokulanış borçlanıyordu. Kekin vakipte neyse, bu maske bilen bu adli üydeki marliyden kılıngen maskenin kilasının farkı buladı mı yok? Marlini, üydeki marlini tur kavatkısı buladı. Tur kavatkısı buladı. Tur kavatkısı buladı fakat. Ha, doğru bu. Böyle bu, çünel yok, rahmatınız kötü. Bu, teşekkürmeyin, salamat verin. Aziz yurtdoshlar, video shergachada albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldirish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev, Max Madiyev kanali uchun maxsus. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.